Mana buni ingliz tili deydilar. Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Demak, bugun bizning navbatdagi darsimizda meni yoqtirgan yana bitta qo'shiqlardan biri Only You, faqatgina sen degan Platesning demak qo'shig'ini birgalikda tarjima qilamiz. Ishonamanki, bu borada ham albatta sizga darsingiz va muloqotingizga foydali bo'lgan begona so'zlar bilan ko'rishib va albatta uni dars sifatida o'zingizga qabul qilib, yodlashda ingliz tilini mukammal darajada muloqotingizni rivojlantirish uchun siz uchun xizmat qiladi. Demak, bugungi darsimizga xush kelibsiz. Sizni darsda xush ko'rdik. Marhamat, darsimizni boshlaymiz. Only you, faqat sen. Only you can make this world seem right. Eslab qo'ying, seem degani tuyulmoq, his qilmoq degani. Faqatgina sen shu olamni to'g'ri his qildira olasan deb turib aytayap. Buni o'zingiz uchun eslab qoling. Seem sizga begona so'z bo'lsa, daftaringizga yozib oling. Only you ni yana bitta narsasini aytib o'tib ketmoqchi edim. Faqatgina sen deb turib tarjima qilamiz, lekin buni yolg'izim degan ma'noda ham ishlatadi. Qachonki alone siz kelsa, ya'ni bu hozir bu yerda faqatgina sen deb aytayapti, lekin gaplarda, munosabatlarda only you desa yolg'izim sen deb turib aytayotgan bo'ladi. Buni o'zingiz uchun eslab qoling. Can make the darkness bright deb turib aytayapti. Bu yerda sizga begona bo'lgan so'z bright bo'lyapti. Keyin shuni hozir britancha va inglizcha variantini ko'ramiz. Bright. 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 Only you can make the darkness bright deb turib aytayapti. Faqatgina sen qorong'ulikni yorita olasan deb turib aytayapti. Darkness degani and you alone deb turib aytayapti. Faqat sen, sen yolg'iz sen deb turib aytayapti. Faqat sen va yolg'iz sen. Can thrill me like you do deb turib aytayapti. Thrill degani eslab qoling, buni o'zingiz uchun his hayajonga solmoq. His hayajon degani men buni esingizda qolishi uchun aytaman. Kinoni janrida, demak, komediya janri yoki drama janri, melodrama janri va qolaversa siz bilganingizdek thriller janri bor. Thriller degani, demak, his hayajonga soluvchi degani eslab qoling. Faqatgina sen meni his hayajonga sola olasan deb turib aytayapti. Can thrill me like you do. Faqatgina sen meni his hayajonga sola. Biroq ruscha bilan to'g'riroq keladi chap pastga o'qilishi. Men sizga umumiy ma'nosini chiqarib beraman. And fill my heart with love for only va faqatgina sen uchun mening yuragim muhabbatga to'ladi deb turib aytayapti. Fill degan begona bo'lsa, daftaringizga yozib qoling. Only you, faqat sen yoki yolg'iz sen. Can you make this change in me deb turib aytayapti. Can degani bilasiz, mumkin degani. Make mana yana uchrashyapti. Mana yana to'xtalib o'tsam bo'ladi. Can make this change in me deb turib aytayapti. Faqatgina sen mendagi o'zgarishni shakllantira olasan, yarata olasan, qila olasan deb turib aytayapti. Ya'ni faqatgina sen meni o'zgartira olasan degan ma'noda aytayapti. For is true deb turib aytayapti. Ana endi mana shu yerda o'zida ham chuqurroq tushib darsni tushuntirib berishim kerak. For is true degani bilasiz, haqiqat uchun, ya'ni rost uchun deb turib aytayapti. Lekin bu aslida ko'p ma'noda is for true bo'lsa, bu haqiqat uchun, bu to'g'rilik uchun bo'layotgan bo'ladi. Lekin for is true bo'lsa, bu ikkinchi ma'nosi ham borki, faqat haqiqat uchun, rost uchun deb turib aytish mumkin yoki for is true ikkinchi tarjimasi aylanib ketadi. Haqiqat tomondan deb turib aytiladi. Buni o'zingiz uchun eslab qo'ying. Masalan, for it's you bo'lsa, bu sen tomondan, ya'ni sen taraflama o'ylab qarasak deb turib aytayotgan paytim xuddi inglizlar shuni ishlatadi. Eslab qoling. It's for you bo'lsa, bu faqatgina sen uchun bo'ladi. Uni boshqacha ma'nosi yo'q. Faqatgina for is true faqat haqiqat uchun deb turib tarjima qilsak ham bo'ladi. Faqatgina haqiqat tomonidan, ya'ni to'g'ri tomonidan deb turib tarjima qilsak ham bo'ladi. Gapda ikkala ma'noga ham yuradi. O'ylaymanki, bu tushunarli bo'ldi. You are my destiny deb turib aytayapti. Demak, sen mening taqdirimsan. Faqatgina sen mening taqdirimsan deb turib aytayapti. Demak, haqiqat tomonidan sen mening taqdirimsan desek ham bo'laveradi. Faqat uchun sen mening taqdirimsan. Buni men hozir sizga 100% keltirib bera olmayman. When you hold my hand, qachonki sen mening qo'limni tutganingda,
I understand deb turib aytayapti. Qachonki sen meni qo'limni tutganingda men tushunyapmanki, understand bo'lsa tushunmoq, hozirgi zamonda understood bo'lsa, buni o'zingiz tushunib qoling, o'tgan zamoni bo'ladi. Understood tildan keyin ikkita o bilan kelsa, u understandni o'tgan zamoni bo'ladi. Buni o'zingiz tushunib qoling. Qachonki sen meni qo'limni tutayotganingda men tushunyapmanki, ya'ni present simple bilan gapiryapti. The magic that you do, demak, qachonki sen meni qo'limni tutayotganingni men tushunyapmanki, sen sehr qilyapsan deb turib aytayapti. Ya'ni sen meni o'zingga sehrlayapsan degan ma'noda aytayapti. You're my dream come true deb turib aytayapti. Sen meni ushalayotgan, ro'yobga chiqayotgan orzuyimsan deb turib aytayapti. Biz ro'yobga chiqmoq deb turib aytamiz. Ular esa come true deb turib aytadi. Demak, sen meni ushalayotgan, haqiqatga aylanayotgan orzuyimsan. My one demak faqatgina mening and only you va faqatgina sen deb turib aytayapti. Mening bitta va faqatgina sen deb turib aytayapti. Buni o'zingiz uchun eslab qoling. Demak, bu borada o'ylaymanki hech qanday savol qolmadi. Begona bo'lgan so'zni tushuntirganimni o'zingiz uchun begonasini albatta yozib oling. O'ylaymanki darsimiz sizlarga ma'qul bo'ldi. Bu borada savol bo'layotgan bo'lsa, bemalol savollaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Men bajonidil javob beraman. Keyingi intervyularda, keyingi qo'shiq, keyingi tarjimalarda ko'rishguncha xayr-sog' salomat bo'ling. Alloh sizlarni o'z panohida asrasin.